Tillarni bog'lab qo'ya olmaysan. Ammo ularni tanqid ma'lumotlarini beparvolik bilan, ularga e'tibor qilmaslik bilan to'xtatib qo'ya olasan, ularni ko'mib qo'ya olasan. Qul mutu bi g'oydikum. Mana shu adovatinglar bilan, jinnilar bilan o'lib ketinglar deb ayting. Agar hammani rozi qilaman deyotgan bo'lsang, hammani nazarda mahbub bo'laman deyotgan bo'lsang, butun olamni ko'zida ayblardan pok bo'laman deyotgan bo'lsang, sen shu orani xom sanabsan. Sen amri mahol ishga intilibsan. Sen qilib bo'lmaydigan ishga kirishibsan. Chunki hikmatda aytilganidek, irdoun nasi g'oyatun la tudrak. Odamlarni rozi qilish yetib bo'lmaydigan orzu. G'arb adiblardan biri aytadi, sen to'g'ri ishni bajarganda, keyin har qanaqa pastkash, noo'rin tanqiddan yuz o'gir. Seni